İrade. Bu hayat hammaga bir marta beriladi. Chidash kerak. Og'ir, yengil, achchiq, chuchugi bor. Hamma-hammasiga sabr qilish kerak. Otani uyi karvonsaroy emas, tugun ko'tarib yugurib keladigan. Xo'p kelding ham deylik. Onamning ko'ngli yarim bo'lsa, seni ko'rib battar eziladi. Men bolamni, xotinimni olib o'zim uyimga kirib ketaman. Mehmonxonada o'zing qolasanmi? Shuni orzu qilib kelmading? Menga qara. U xonadonga kelin bo'lib bordingmi? U xonadondagilarning gapi sen uchun qonun bo'lish kerak. Tushundingmi? Otam ruhlarini chirqiratma. Ba'zan gap tegib ketadi. Ba'zan o'tib ketadi. Sabr qilish kerak. Tilni tishlash kerak. O'z oilangni asrab qolish va baxtli bo'lish o'zingni qo'lingda. Meni erkalashadi deb xato o'ylabsan. Sen bilan meni erkalaydigan otam o'tib ketdilar.